Hamaga salom, men Alimbayev Qindal, Xalqaro Vestminster Universiteti talabasiman. SM sohasida 2 yillik tajribam bor. Nerede o'rganganman? Nazorat ta'limida SM Pro kursini tugallaganman. Shu 2 yillik davrida mobaynida men Al-Hadaya, Beymarin va Nazorat ta'lim kabi brendlar bilan ishlaganman. O'qituvchilikdagi eng qiyin narsa men uchun navi bu mas'uliyat. Chunki men o'qitib turgan o'quvchilar hammasi kursni bitirgandan keyin o'zining yo'lini topib ketishi kerak, shu kasbdan daromad erishishi kerak. Men Ibrohim Jamshid, bu SM kursida 2 oydan beri o'qiyman. Derslerimiz ikiye bölüm ötüledi, nazari ve praktika esaslanıp nazari olgan bilimlerimizi praktikada imkan kadar müstahkemleşe hareket etmemiz. Odatda darsdan orqada qolib ketayotgan ballar bilan ishlayman. Ularni qo'shimcha darslar, qo'shimcha ma'lumotlar va qo'shimcha uyga vazifalar berib, uni mavzuni yetkazib olish uchun, yana ham yaxshiroq tushunish uchun yordam beraman. Agarda o'quvchi qabul qilish jarayoni dim qiyinlashib ketadigan bo'lsa, uni hayotda boshqa bir kasbni tanlashini to'g'ri yo'nalish beraman. Har bir o'qituvchi o'quvchisidan nondir o'rganadi deydilar-da, bu narsa to'g'ri. Menda bunday holatlardan ko'p bo'lgan. Masalan, men ushlardan birini aytib beradigan bo'lsam, o'zimni o'quvchilarimdan har kuni yangi narsalar o'rganish, har kuni o'zimni ustimda ishlashni o'rganganman. Nachu imenna SMM sohasida bugungi aytgan ishingiz ertangi uchun to'g'ri kelmaydi. Ertangi uchun uje eskirgan bo'ladi. Men Yakubov Yashnarbek SMM kursimda 2 oydan beri o'qib kelyapman. Bizani o'zimizdan oilaviy biznes va qurilish shuni ijtimoiy tarmoqlarda rivojlantirish uchun SMM kursida o'qib yuribman. SMMni gullab yashnashi aynan shu karantin davrida to'g'ri keldi O'zbekistonda. Nachu imenna shu vaqtda ko'pgina odamlar uyinda o'tirib qoldi. Ko'pgina biznesi yapılıp gitti ve adamlar online biznes etiş, yani ictimai tarafından arkalı öz maksatlarını satış, hizmetlerini satış, mümkünlüğünü ve SM'nin biznesi boğan faydasını düşünüp yettiler ve şundan bana SM toxtamasından rojdan getir Özbekistan'da. SM gelecek yıllardan kegin ictimai tarafından eğer yok bu gitmedi olsa SM yine devam etedi mi degen sorular köp buladı okulçular tamamına. Eğer SM kaçan toxtab qalsa mümkün, kaçan ki ictimai tarmaqlar faaliyetim umumat toxtab qalsa, iyi bu nərsə mündə oylaq qarağanda imkansız. Eğer de kaçandıram ictimai tarmaqlarda adamlar faydalanmayın qalsa, bizneslərə ictimai tarmaqlar fayda əkəb bilmin qalsa, SM menzir özünü bilimlərini yenəyəm açırıb marketolog boş mümkün. Marketologlara boğan tələbəsə heç kaçan tügəmiydi, bu özüdə davam etədi. Kursumuz davomida o'quvchilarning ichki bilim va ko'nikmalari ega bo'ladilar. Eng asosiysi SMM menejer uchun kerakli bo'lgan hamma bilim va ko'nikmalari. Bular nom bo'lishi mumkin. Har bir biznes turidan gap chiqqan holatda SMM strategiya tuzish, content planlar tuzish, rubrikalar bilan ishlash, target, copywriting, content plan tuzish, oxirgi trendlardan foydalanib va ularni o'zlarining biznesidan moslashtirish. Bundan tashqari kurs davomida shaxsiy brand bilan ishlash, ya'ni hozirgi kunda bilasizlar, psixologlar, kollaboratsiya doktorlar o'zining shaxsiy brendini rivojlantirib turibdi. Shula bo'yicha men o'zimni keyslarimdan gap chiqqan holatda sizlarga bilim va ko'nikmalarimni ulashib boraman. Hayotda men harakata undidon narsa navi, men har doim o'zimni kasbimda eng zo'r bo'lsa harakat etaman. Nachunda siz qaysi soha vakil bo'lishingizdan qat'iy nazar, eng zo'r bo'ladigan bo'lsangiz, sizga har doim talab yuqori bo'ladi.